يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم قال سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله, حق, الله تقاته حق تقاته ولا, ولا تموتن تقاته إلا وأنتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد. barcha maqtovlar hamlar alloh subhanahu va taologa xos bizlar alloh taologa hamlar aytamiz o'zimizni nafsimizni yomonligidan shumligidan alloh taolodan panoh so'raymiz kimniki alloh taolo to'g'ri yo'lga hidoyatlagan bo'lsa o'sha to'g'ri yo'ldan zalolatga yo'llaguvchi zot yo'q kimniki alloh taolo zalolatga yo'llab qo'ygan bo'lsa o'sha zalolatdan to'g'ri yo'lga yo'llaguvchi zot yo'q shahodat beramizki ollohdan o'zga sig'inilishga loyiq haq ma'bud zot yo'q va shahodat beramizki muhammad sollallohu alayhi vasallam alloh taoloning bandasi va rasuli deb oxiratga safar qilar ekanmiz navbatdagi darsimiz oxiratda oxiratning kichik alomatlari va haligacha davom etayotgan oxiratning kichik alomatlari bugun biz yuz bergan va hali nihoyasiga yetmagan kichik alomatlarini gapiramiz sahih hangda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar ilmning ko'tarilib jaholat zohir bo'lishi qiyomatning kichik alomatlaridan ilm ko'tarilib jaholat zohir bo'lishi zino ko'payishi araqxo'rlik avj olishi erkaklar kamayib xotinlar ko'payishi hatto bir erkakka ellikta ayol to'g'ri kelishi subhanalloh imom buxoriy va muslimda kelgan saih hadis endi buni birma bir ko'ramiz birinchisi ilm ko'tarilib jaholat zohir bo'lishi haqiqatdan ilm deganda bizlar dunyoviy emas ya'ni diniy o'zini ollohni tanish halol haromni bilish uni ichidagi fiqhlar ibodat hammasi o'sha ilm ollohni ilmi maqsad hozir qarasangiz dunyoviy ilm eng cho'qqisiga chiqqan paytlaridan biri texnologiya rivojlangan zamonaviy ilmlar eng cho'qqisi odamlar oyga chiqqan yerga sho'ng'igan uchib yuribdi raketalar atomli bombalar bu ilm eng cho'qqisiga chiqib ketdi ollohu alam qanday chiqadi yana bu yerdan maqsad diniy ilm ollohni tanish ollohni bilish dinini bilish ilmi saviyasi shu darajada yo'qolib ketadi yo'qoladi kam qoladi buni hozirda bizlar misol qilib aytsak masalan kishi bir kishiga aytsaki ikki kira ikki nechi edi desa ye subhanalloh ikki karra ikki to'rtligini hamma biladiyu deb hayratda qoladi inson xuddi shunaqa islom ummati musulmonlar hozir ahvolimiz shu ikki karra ikkini bilmaydigan darajadamizar ko'chada turib mana teleshoular bo'ladi har xil qiziqarli narsalar bo'ladi to'xtatib odamlarni musulmonmisaz an islom nima degani deb mikrofonni tutyapti e, bilmadim deyapti la illha illalloh degani nima <laughs> bilmadim nima ollohdir nimadir deyapti odamlar de musulmonlar rasulullohni taniysizmi qur'on qur'onni ma'nosi nima qur'on nima degani desa de odamlar bilmayapti ana shu ikki karra ikki to'rtligini misoli bilmayapti odamlar ana yani shu birinchidan bashorat payg'ambarimiz sollallohu alyhivaallam mo'jizalari shunaqa zamon keladi hali ilm ko'tariladi jaholat zohir bo'ladi dedilar mo'jiza bu juda kamdan kam odamlar islom o'zini dinini o'zini dinini juda kamdan kam odamlar biladi shu ozgina bilganni odamlar ilmli deb o'ylaydi nazubilla bizlar ozgina mana bilganimizni biron kitob o'qiganimizni odamlar ilmli deb sanaydi aslida bizlar loyiq emasmiz aslida o'sha paytni salaflarni imom buxoriylar termiziylar muslimlarni davriga agar qiyos qilsangiz hozirgi imomlar olimlar ham desangiz xato qilmaysiz hozirgi imomlar olimlar ham xato qilmaysiz ular naddidagi eng kichikkina bir bolalar o'sha paytda qori bo'lgan muhaddis muallim mudarris hozirgi ko'pchilik imomlar domlalar qur'on bilmaydi arabcha bilmaydi hadis bilmaydi ozgina bir narsani o'lganda odamlar ilmli deb o'ylaydi bundan achinarlisi odam o'zini o'zi özü ilmli deb bilinishi mahallada bir qulhu abllohu ahad deb o'qiydigan amakilarni ilmli deb sanagan hozirgacha yaqin kunlarda hozirgi endi yillarda oxirgi mana bu olti yil yetti yilda qur'on musobaqalari qur'on degan narsalar islom ozgina rivojlanganda bir narsalar bo'lyapti mahallalarda hammasi masalan ichadigan chekadigan amakilar to'rda o'tir olib kalimani aytolmaydigan odamlarni imom domla mahallani domlasi deb bilingan jaholat zohir bo'ladi dedilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam jaholat zohir bo'ldi va bundan shu darajaga o'tib ketadiki hali qiyomat yaqin bo'lgan paytda odamlar aytar ekan bobolarimiz onalarimiz nimadir derdi nimadir o'qirdi esingdami shu kitob o'qirdi shu nima edi shu kitobni der ekan la illaha illalloh degan nima edi o'zi der ekan shunaqa zamonlar hali keladi zino ko'payishi dedilar ya'ni uni turlaridan boshlang mana hozirgi zamonimiz zinoni ko'payishi turlariu nomlariyu virtual hayotdagi zinolaru faxsh kinodan boshlab musiqa klip hamma narsa zinoga shunchalik eshiklar ochilgan shu ko'chaga chiqishingizla zino eshiklari shunday ochilgan subhanalloh bil aks nikoh halol eshiklar yopilgan ayollarni mahrlari agar tafakkur qiling masalan bizlar diyorlardaham ilgaritda urf bo'lmagan narsalar urf berib ketgan qiz chiqarish uchun bir nidir mebellarmi nimadir qilish kerak to'y qilish kerak fotihayu nimayu marakayu shunaqa sarsongarchilik nikoh qiyinlashib qolgan qiyin ilgarida nikoh oson bo'lgan salaflar zamonida nikoh shunchalik oson qizni masalan ko'rdi ijob qabul nikoh bizlarda aytgandek ikkita mulla bitta qand ikkita ikkala qand bir so'm pul deb shunaqa qilardi hazil qilib oson bo'lgan juda ham oson aksincha zino qiyin bo'lgan zino qilish uchun shariat bo'lgan hukm qilayotgan joyda juda ham qiyin mashaqqat bo'lgan zamon hozir o'zgardi zino eshiklari ochildi hammasi boshidan oxirigacha nikoh eshiklari yopilyapti mahr qimmat to'y mashaqqat u yerdagi artistlaru uh, hamma nima deydi uh, dasturxon ustiadagi sakkiz xil taomlar uh, restalardan tortib u uh, yog' hammasi qimmat mashaqqat yoshlar nima qilay uylanmoqchi uh, yigirmaga kirgan o'ttizga uh, kirgan qizlar a endi uh, pulimiz yo'q sharoitimiz qiyin nima qilaylik deb ana shu so'qqabosh bo'lib nima qiladi ular keyin naia zinoga yo'llaydi zinoga chorlaydi o'zini shahvat g'ariza ana shu zino eshiklari ochilgan payg'ambarimiz salllohu alayhi vasallam aytyaptilar aroqxo'rlik avj oladi araqxo'rlik avj oladi ularning ham turlaridan boshlab nomlaridan butulkayu shshalayu u hatto elektrodlar chiqdi shunaqa zamonaviylari chiqdi alkogolik elektrod miyaga qo'yib knopkani bossangiz agar o'sha şey, alkogol beradigan kayfni beradigan darajada subhanalloh turlari endi nomini mavzi bilan odamlar biladi chekadigan ichadigan hidlaydigan yalaydigan nimalari bor hammasi bor hamma turlaridan bor uni ichib chekib hayvonga o'xshab maymunga o'xshab sakrab o'ynab shunaqa qilib yuradi ana shu sodir bo'ldi musulmon ummatida bu kofirlarni qo'ying musulmon ummatida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilarki aroqxo'rlik avj oladi o'sha şey payt qiyin bo'lgan bu narsani tafakkur qilish qiyin madina ko'chalarida iroqlarda aroq ichish mumkinma hayolga keltirmagan insonlar buxoroda samarqandda hozir aroqsiz to'yni hayolga keltirish qiyin qanday qilib r aroqsiz to'y o'tadi deydi odamlar mana bu yerdagi nuqta erkaklar kamayib xotinlar ko'payishi hatto dedilar ellikta xotinga bitta erkak to'g'ri keladi ellikta xotinga bitta erkak to'g'ri keladi dedilar endi bu mo'jiza mana hozir qarang dunyo bo'yicha gender nisbatlari degan tadqiqotni uh, washington post dot comnews tadqiqot qilib aytyaptilar ingliz tilida o'qiymiz gender ratios genderraio bir yuz yigirma oltita davlatda ayollar erkaklardan ko'pligini tadqiqot qilib statistika qilib o'rgatyapti ya'ni ko'rsatyapti ayollarni sonini aytyapti bir yuz yigirma oltita davlatda ayollar erkaklardan ko'p ekan masalan uh, the caribbean island russia estoniya moldova japan germany uk us shularda taqriban holi ya, qiyomatga yaqinroq kelyaptiyu yuzta erkak ya'ni yuzta ayolga oltmishta yetmishta saksonta shu davlatlardan farq qiladi ayol to'g'ri kelyapti masalan uh, yigirma foiz o'ttiz foiz ayollar ko'p deyapti hai bu qiyomatni alomatlarini boshlanish shu darajada bo'lar ekanki bitta erkakka ellikta ayol to'g'ri keladi buni albatta sabablari bor bu urush janjal davlatlar davlatlarni to'ntarishi erkaklar janglarda shahid bo'lishi o'lib ketishi boshqa har xil sabablar faktorlar bor lekin bu mo'jiza rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima degan bo'lsalar shu hadisda qanday degan bo'lsalar qiyomatning alomatlari kichkina alomatlari hammasi birma bir sodir bo'lyapti shuning uchun olloh taoloning dini shu darajada mo'jizaki sizu bizni aqlimizga xossatan ayollarga bu shu oyatlarni o'qisangiz agar yoqtirmaslik yo yomon ko'rish bilan qarashadi alloh taolo niso surasida aytyaptiki xohlagan ayollaringizdan ikkita uchta to'rttagacha ayol olishlaringiz mumkin ya'ni zavja qilib olishlaringiz mumkin vai agar adolat qilishdan qo'rqsalaringiz favahida bittasi bilan kifoyalaninglar deyapti olloh robbil alamin bizni yaratgan ayollarni yaratgan va qiyomatgacha nima bo'lishini bilib biladigan zot o'zini dasturini qur'onni yuborib olinglar deyapti erkaklarga nima qilsin masalan bir ayol beva qolib ketdi farzandlari bilan qolib ketdi yo farzandsiz eri o'ldi shahid bo'ldi kasallik bilan o'ldi beshta to'rtta beva ayollar nima qilsin agar mana shu oyatlarga amal qilinganida edi olimlar aytyaptilar buni to'g'ri hazm qilib to'g'ri tushunib amal qilinganida edi o'sha ayollar shu erkaklar qo'l ostida bo'lardi fahsh zino munkar kamaygan bo'lardi uni ham farzandi bo'lardi u ham yomon yo'liga kirmagan bo'lardi lekin bu oyatlarni hazm qilmaslik va bu narsani hatto shu darajaga ketishdiki ayollar bizni musulmon muslima ayollar bu zulm deya degan bo'ldi bu zulm bu oyatlar ayollarga nisbatan zulm qilish bu deyishdi albatta buni faktorlari bor sabablari bor feminizm kino serial shou psixologlar filosoflar g'arbni aqidasi kirib kelgandan so'ng bu bizni muslima ayollar bir ming uch yuz yildan beri uchtadan to'rttadan bobolarimiz bobokolonlarimiz baba ayollari bo'lgan ayollar oxirgi yuz yilda bizga erkinliklarimizni beringlar bizlar ham ishlaymiz bizga ko'p xotinlik kerak emas bizlar ham haqqimiz bor deb ana shu fisqlarga eshik olishga sabab bo'lishdi zinoni tagi shu arab emiratlarida borayotgan ayollar koreyalarda xitoylarda boshqa diyorlarda bizni musulmon ayollarimiz borib jasadini sotishining sabablari shu agar ularni eri bo'lganida farzandi bo'lganida oilasi bo'lganida mayli ikkinchi uchinchi to'rtinchi bo'lsa ham ular baxtli bo'lardi bormasdi bunaqa yo'llarda olloh bilguvchi zot siz ollohni dinini mukammal dinini inkor qilmang dindan chiqasiz ayollar xossatan bu oyatlar erkaklarga juda ma'qul masshlloh zo'r mavruza bo'ldiya bugun deydi shunaqa ma'ruzalar ko'paysin shu ayollarga eshittirish kerak buni deydiganlar bor yozib olib hozir ayollarga eshittiramiz deydiganlar bor ha lekin oyatni davomida aytyaptiki agar adolat qilishdan qo'rqsangiz bittasi bilan kifoyalaning deyapti olloh aytyapti xohlaganingni ol u yog'i bir gap bo'lar demayapti bizlarda de shunaqa olaylik qani bir gap bo'ladi o'xshab ketsa o'xshab ketadi o'xshamasa ha endi va inna rojiun bunaqa emas u ham bir kishini qizi bir kishini onasi singlisi ana shu yerdagi oyatni inkor qilish bilan fitratan fitratan rashk bilan rashk bilan g'ariza qilish g'ayurlik qilish boshqa ayollar rashki bor xohlamaydi bu narsani bu boshqa masala lekin bu bekora gap bu zulm mumkin emas deyish kufr olloh aytyapti buni inkor qilish mumkin emas shuning uchun qiyomat kichkina alomatlaridan ana shu aytganlarini deyarli hammasi bo'lyapti va bo'lib kelmoqda yana bittasi vaqt tezlashadi dedilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam sunan termiziyda saiy san'at bilan kelgan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytyaptilarki qiyomat oldidan zamon yaqinlashadi ya'ni vaqt tezlashadi yil oyga oy haftaga hafta kunga kun esa bir o'tin ya'ni yongudek vaqtga o'xshab qoladi bir o'tin yongudek vaqtga o'xshab qoladi dedilar haqiqatdan shunaqa bo'lmayaptimi xossati ana shu diyorlarda bir yil bir oyga bir yil shunaqa o'tib ketadiki allaqachon deysiz bir hafta bir kunga o'xshab qolyapti o'tgan hafta juma o'qigan edik subhanalloh bir kun esa bir o'tin yog'gudek vaqtga o'xshab qolyapti bir kun shunday o'tib ketyapti ilgarida bunaqa bo'lmagan bir kunda imom buxoriyni safarlarini olimlar hisoblagan u kishini qilgan safarlarini kartaga solib hisoblagan yozgan kitoblarini hisoblagan mujalladlarni hisoblagan kunlarga bo'lishgan oltmish uch yillik oltmish yillik hayotlarini o'sha qilgan mujadladlarini bo'lishgan yigirma to'rt soat to'g'ri kelmayapti subhanalloh qanday deyapti qanday masalan bir kishi o'tirganda tez yozsa o'sha eng tez darajada hisoblaganlar shu oltmish uch mana o'ndan boshlab deylik o'n ikkidan boshlagan u kishi kitob yozishni ki hisoblagan oltmish uchga to'g'ri kelmayapti qanaqasiga deyishyapti chunki bu baraka allohning barakasidan bu shuning uchun ana shu oyat qarang hadisni qarang nima degan bo'lsalar bashorat ayni o'zi kelyapti va inshaalloh kelasi hafta qiyomatni sodir bo'lmagan kichik alomatlari haqida gaplashamiz alloh taolo barchalarimizni vaqtlarimizni g'animat bilib undan manfaatlanib foydali ishlar qiladigan qilishga alloh muvaffaq qilsin va li lakum fa innahu